Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana butun dunyo bo'ylab, yurtimiz bo'ylab epidemiya bo'lib o'tmoqda. Shu vaqt oralig'ida ijodkor ustozlarimiz, do'stlarimiz, siz aziz muxlislar uchun uyda qolib zerikmasliklaringiz uchun ijod qilishmoqda. Biz ham shu qatorda ijodkor do'stlarimiz bilan birgalikda ustoz san'atkorlarimiz, ustozlarimiz qo'shiqlaridan tayyorlangan ijod mahsulimizni siz aziz vatandoshlar uchun havola etmoqchimiz. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Aziz vatandoshlarimiz sog'-salomat bo'linglar. Nigohingda sehr bormu, hech aqlim yetmas. Hayolimdan gulgisin surating ketmas. Necha yilki dardmaningman, davoyim yo'q. Tabib bo'lmasang, jarohat bitmas. Nigohingda sehr bormi, hech aqlim yetmasa. Mayli jonim, ishq yo'lida ayla farmon roziman. Mayli jonim, ishq yo'lida ayla farmon roziman. Bom, bom, razman. Shinma
Kedah.